Damas akalar 1 minut o'tkazmay turinglar. Sizlarga zo'r video qildik. Bizni ancha yildan beri tomosha qilib yurishgan akamiz bor ekanlar. Instagram sahifamizdan bittadan like bosinglar, zo'r narsa aytaman. Qashqadaryodan kelishibdi. Bizni kuzatib yurar ekanlar. Mana hozir o'zlari Toshkentda ish qilishar ekan. Toshkent nomer Damas olishgan ekan. Kelishdi akamiz, o'zlari tashqaridalar. Xudo xolasa mashinalarni cho'tga qilib beramiz. Mayatliklari charchagan holatda ekan. Rulovka-lunkalari juda ham ovozlari ko'p ekan. Koreyskiy rulovka-lunka qo'yib, koreyskiy korpusda mayatliklar qo'yib, chashkalarni zo'rlay olib beramiz. Bo'lgan jarayonni qo'yamiz, birgalikda ko'ramiz, ketdik. Mashinamiz tayyor bo'ldi akalar. Ko'rishlaring mumkin. Mayatlikni yaxshisidan o'zimiz Koreya korpusdan qo'ydik. Chashkalarni ochib, yog'lab berdik, zo'rlab. Sababi pacheniliklar yaxshi chiqmayapti. Rulovka-lunkalar Xitoy ekan. Koreyskiy qo'yib berdik. Rollarini yumshoq, chiroyli qilib berdik. Akamiz hozir iltimos qilamiz, yurib ko'radilar. Baho berishadi. Birgalikda ko'ramiz, ketdik. Qashqadaryodan kelgan akamiz mashinalar tayyor bo'ldi, yurib kelishdi. O'zlaridan batafsil so'raymiz hozir. Aka, mashina qalay bo'libdi? Mashina begona mashinaga o'tirganday bo'lib qoldim aka, lekin vashun addusha xizmatlarida gap yo'q. Mana aytganingizdek Qashqadaryodan kuzatib keldim. Aha. Mashina haqiqatan ham vashun o'zgacha. Xuddi begonani mashinani haydaganday bo'lib qoldim, lekin gap yo'q. Sizga rivoj, kasb-koringizga baraka bersin Xudoyim. Ya rahmat. Tadbiqchilaringiz ko'payaversin. Alloh. Nima deyman? Misol uchun qilgan odam, mingga odam biladi deydi. O'zbekiston xalqini ham aytamanki, sizga kelib mashinani to'g'irlatib aka. Gap yo'q lekin, xizmatga rozi bo'ling aka. Aka, qayerdan keldingiz? Qashqadaryodan keldim aka. Qayerdan? Kitobdan. Kitobdan, bo'ldi. Kitobdagilarni tavsiya qilamizmi aka? Albatta aka. Xudo xolasa kitoblarda ham aytamiz, klientingizni ko'paytiramiz aka. Bo'ldi aka, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Inshaalloh chiroyli qilib beramiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz.